Davlat bojxona qo'mitasining bojxona institutida O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganining 30 yilligi hamda 14-yanvar vatan himoyachilari kuni bayrami munosabati bilan harbiy xizmatchilar va huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlarining ma'naviy axloqiy tayyorgarligini takomillashtirish masalalari mavzusida ilmiy amaliy davra suhbati tashkil etildi. Hozir shu haqda. Mamlakat tinchligi va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash qurolli kuchlar va huquqni muhofaza qiluvchi organlarning doimiy va bosh maqsadi hisoblanadi. Ushbu vazifani bajarilishida yuqori malakali, o'z kasbiga mas'uliyatli, burchiga sadoqatli, fidoi va mart harbiy xizmatchilar hamda huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlarining o'rni beqiyos. Uchrashuvda qayd etildiki, qurolli kuchlar va huquqni muhofaza qiluvchi organlar saflarida xizmat qilayotgan xodimlarning umumiy dunyoqarashi, siyosiy ongi, ma'naviy va intellektual salohiyatini yuksaltirish, ularda vatanparvarlik, g'urur, iftixor, kasbiga nisbatan sadoqat va yuqori mas'uliyat hislarini oshirish bu sohada olib borilayotgan ma'naviy ma'rifiy ishlarning ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Tadbirda so'zga chiqqan professor o'qituvchilar, olimlar tomonidan taraqqiyot strategiyasi davrida harbiy xizmatchilar va huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlarining ma'naviy ma'rifiy darajasi, axloqiy tarbiyasining takomillashishi, milliy qadriyatlarning uyg'unligi hamda kasbiy axloqiy buzilish va uni oldini olishga qaratilgan ma'ruzalar. Bundan tashqari harbiy xizmatchi va huquqni muhofaza qiluvchi xodimlarning vatanparvarlik immunitetini oshirishning dolzarb masalalari to'g'risida fikr mulohazalar qilindi va atroflicha fikrlar almashildi. Tadbirda qayd etildiki, qalbida o'z xalqiga sadoqati kuchli, xizmat burchiga fidokorona yondashadigan harbiy xizmatchi va huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimi mamlakat tinchligi va daxlsizligini ta'minlaydigan, fuqarolarning huquq va erkinliklarini himoya qila oladigan qudratli kuchga aylana oladi. Tadbir davomida kun tartibidagi masalalarga oid videorolik namoyish etildi. Shuningdek, ma'ruzalar mazmun mohiyati atroflicha muhokama qilinib, harbiy xizmatchilar va huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlarining ma'naviy axloqiy tayyorgarligini takomillashtirishga qaratilgan taklif va tavsiyalar ishlab chiqildi.